Keyin ney desam, begonadek tuyuladi. Madina opa, завтрак qildingiz? Men darsga ketishim kerak. Tezroq tushing, sovib qoladi. Akam boshlariga baxt qushi qo'ngandek shunchasi bilan yurib yurib sizdek farishtani topdilar. Akangizlar menga hech kim bilan yurmaganman degandi-ku. Aldanibsizda, keyin. Yaxshi yetib oling, vaqtliroq keling. Keyin shu sizlarni ko'rsam, uylanishga bo'lgan qiziqishim ortib ketadi-da. Mani opam desiz, nechtasi bilan gaplashganini aytasiz. 96 var olib chiqing, yozamiz. Boshlang. Man akamni sotolmayman, jigarim. Kinishkaladan boshlaymiz. Malika, 99-yil. Oyi, keyin shunaqa bo'ldi-da. Keyin oyingiz bilan telefonda buncha nimani gaplashasiz? Sog'inganman-da. O'zi kecha borib keldilar. Astag'firullah. Eslolmayapman-da. Yana nima? Addamaridan qishki bitta lukchada. Xo'p. Toshmiydagi guliga uylanmay, sizga uylanganlar. Qiz bechorani qaqshatganlar. Endi oshib tushdi. Akbar, keringga nima deding? Aka, oilani yolg'ondan boshlamaydi. Haqiqat shunaqa achchiq bo'ladi.